Zabur 27 munajjat. Nijotliqim va nurum tutsa Parvardigor, men yana kimlardan qo'rqib yashay? Hayotimning qo'rg'ini tutsa Parvardigor, yana kimlar oldida titrab turay? Raqiblarim, dushmanlarim putlashib tushdi dim. Go'shimni yemak bo'lib man qilganda hujum. Yov lashkalari olsin meni qo'rshovg'a. Qo'rqinch bo'lmas qalbimda asla. Otlansimi ular manga qarshi jangga, tavranmas ishonchim bordir yanila. O'tinaman Parvardigordan bir ishni. Ita yani istigimni. Yaşab bir ömür Parvardigorning uyida, qansam uning go'zal husniga, tafakkur qila olsam egam haqida. Ig'ir kulla kelginida beshimg'a, olar u meni soyivini ostiga, chiqirib meni panohlanadigan egiz joyga yoshirib qo'yar muqaddas chedirg'a. Endi qaddim ko'tarildi raqiblarim oldida. Şadlıq bilan alqışlab Parvardigorni qilarman qurbonlik. Xudoning chedirda uni kuylayman yangritib nag'ma nava. Ey Parvardigor, anglag'aysan ovozimni qilsam nida. Ko'rsatkaysan iltifot javob berib manga. Ey Parvardigor, talpinaman faqat sana. Dedim men deginingda talpingin manga. Qochirmag'in meningdan didoringni. Tashlamag'in g'azabingda men qulungni. Bo'lib kelding ey Xudo madadkorim. Tark etme, tashlama meni nijotkorim. Vaz kechsimu meningdan ata onam. Öz qo'yniga olar meni Parvardigorim. Ey Parvardigor, haq yo'lingni o'rgat manga. Başla meni haqqoniyat yo'lingga. Chunki bordir dushmanlarim atrofimda. Tashlab qo'yma raqiblarimning mayliga meni. Boshildi bu saxta guvochilar menga qarshi hujumni. Shuncha yovuz zahardir ularning tillari. Yo'qtar edim o'zimni agar ishonchim bo'lmasa. Ko'rishga Parvardigorning mehribonligini bu dunyoda. Telmirib kutgun Parvardigorni. Dodil bo'l, jur'atlik qil yurakingni. Shundoq telmirib kutgun Parvardigorni.